Buyur, Rossiyadagi minglab o'zbekistonliklar uchun juda ham qiyin yil bo'ldi. Sababini aytaman. Yilni boshidanoq 2018-yilning yanvar oyida 52 nafar o'zbekistonliklar avtobusda yonib ketdi. Undan keyin ketma-ket bu yerdagi talabalarga taalluqli emas, mehnat muhojirlari uchun ancha qiyin kechdi. Xabaringiz bo'lsa kerak, undan keyin ham yozda chempionat vaqtida patentlarni narxi oshdi. Mana bu hozirgi yaqindan beri registratsiya haqida yangi qonun chiqdi. Har bir fuqaro yashab turgan joyda registratsiya bo'lishi kerak. Bu ham, конечно, cha nagruzka bizni hamyurtlarimiz uchun. И мана футбол чемпионаты хам анча да чемпионат вакыты анча кыйын болду. Чыгып кетергенлер кирип келе алмайды, келгенлер кете алмайды. Сиз эмне деп ойлойсуз? Мен ал шундай деймин. Туура, анча кыйын келди. Ил башыдан баштап баягы санап өттүңүз. Фажиялар бир мерте болмады бу нерсе. Анча болду. Яш тараптары эм болду. Кудайга шүкүрүн өткөздүк шу жылды. Мен өзүмгө келсек, мен үчүн жакшы жыл келди. Жакшы иштедик. Yomon emas. Kelayotgan yangi yildan ham umidlarimiz katta. Keyingi vaqtlarda bitta yaxshi tarafi mana shu o'zimizdan kelgan mana shu migrantlarni himoya qiladigan advokatlarimiz ancha faollashdi. Shu narsani aytib o'tish kerak. Rahmat aytamiz butun musofirlar, migrantlar nomidan. Valentina Chupik yaxshi ishlayapti, ko'rib turibmiz. Botirjon Shermatov, Nigora ham, Zarnigor yaqinda ko'rsatuvda ham ko'rdik. Yaxshi harakat qilyapti. Bu tarafdan ham yaxshi taraflari ham bor. Baribir o'rtada yana iyun oyida ham yana bir qonun chiqdiki, O'zbekiston fuqarolari o'zlarini haydovchilik guvohnomalari bilan ishlay olmaydigan bo'lib qolishdi. Ha, haydovchilarga tegishli. To'g'ri, ularda ham faqat Rossiya nimasi bilan guvohnomasi bilan nima shoferchiligini davom ettirish kerak. Bu ham, конечно, qiyin juda ham, oson emas. Umuman juda ko'p nagruzka bo'lib ketdi bu yil migrantlarga. O'shaning uchun registratsiya masalasi, mana gapirib o'tganimdek, futbol chempionati nimasi ta'siri, patent oshgani, bu ham oson emas, chunki hamma ham yurtam, hammamiz ham bu yerda mehnat qilgani kelganmiz. Hamma kelganlar ertalab ertadan kechgacha ishlashadi. Biz unaqa nima Rossiya fuqarolariga o'xshab borib plyaj dam ololmaymiz. Hamma to'ychi qilay deydi. Hammani bir niyati bilan, tirikchilik bilan kelgan. Shuning uchun shu Rossiya fuqarosining rahbarlariga ham kecha nima desam bo'ladi, insof deyolmaymanu. Kecha shu hamyurtlarni mushkulini oson qilishda shu yil albatta shuni biz nima istamiz. Tilakdoshimiz, ha. Oson bo'ldi deb hisoblamayman bu yilni, Sohibaxon. Ha, bunday o'zingiz ham o'ylab qaraganingizda, orqaga qaraganingizda shu 2018 bilan xayrlashayotganda hamma xudoga shukur, eson-omon shu yildan o'tib oldik deyiladigan yil bo'ldi, menimcha.